Yildan yilga giyohvand moddalardan zaharlanish holatlari ortib, millionlab insonlar hayotdan ko'z yumayotgan bo'lsa-da, ammo pul topib ertaroq boyishni o'ylayotgan fuqarolar hali ham uchrab turibdi. Urgut tumanida katta miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasini sotmoqchi bo'lgan nafsi buzuq fuqaro qo'lga olindi. Ma'muriy xizmat hududim, Urgut tuman Pochvon mahallasida xizmat olib borayotgan vaqtimda shu mahallada yashovchi Sodiq ismli fuqaro harakatlari shubhali tuyuldi. Tezkor xodimlar bilan hamkorlikda ushbu Sodiq ismli fuqaro yashash xonadoni xolisda ishtirokida ko'zdan kechirilganda uning yashash xonadoni 76 tub kannabis o'simligi ekilganligi, bundan tashqari ushbu fuqaroning yashash xonadoni o'sha yotoqxonasidan umumiy og'irligi 11.1099 gram bo'lgan marixuana giyohvandlik moddasi quritilgan holda saqlanganligi aniqlandi. Boshim aylanib, ikkandim. Chinga sotganim ham yo'q edi, boshqa ham qilgan yo'q edi. Maqsad yo'q edi, bilmadim buni. Burqilamanmi, kamammi deb niyat yo'q edi. Bir yarim oy oldin shu yerga tutib chiqqandim. Og'ufurushning aytishicha, qog'oz qutiga joylangan bu zahri qotilni sotish niyati bo'lmagan, lekin bu mahsulot marixuananing guli bo'lib, qora bozorda eng qimmat baholanar ekan. Qilgan ishlarimdan pushaymonman. Bu narsani boshqa tushishni xohlamayman. O'sha narsani ekib, yetishtirib yo iste'mol qilishni tavsiya qilmayman. Uydagilar buni oldiga o'zlarini yerga qaratdi. Kechirim so'rayman bu mahallamizda fuqarolar bilan keng qamrovli tadbirlar yuzasidan profilaktik ishlarni olib boryapmiz. Kelgusida ushbu jinoyatlarni oldini olish uchun bor kuch g'ayratimiz bilan xizmat olib boramiz. Buzoqning qochgani somonxonagacha deyishadi. Agar Qo'shtirnoq ichidagi dehqonning jinoiy rejasi amalga oshganida 80 tubga yaqin kanabis voyaga yetib, yaxshigina daromad olishi minglab xonadonlarning ko'z yoshiga sababchi bo'lishi mumkin edi. Mana bu panjaralar inson uchun erkinlik hamda mahkumlik o'rtasidagi chegara hisoblanadi. Har bir kishi bir ish qilishdan oldin oxirini o'ylasa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.